Mana, aziz vatandoshlar, ikkinchi reysimizga mana odamlar minishni boshladi. Mana bu birinchi reysimiz 348. Mana ikkinchi reysimiz mana 649. 3 ta reys bo'lyapti, 3 ta reys. Mana odamlarimiz уже minishni boshladi. Hozir nasib bo'lsa yarim soatdan keyin chiqib ketiladi. Bu рейсовый avtobus doim kechki vaqt 7 yu 30, 8:30da chiqib ketadi. Man o'zim ismim Jahongir. Mana o'zim doim ishlayman shu sohaga. Mana, aziz vatandoshlar, birinchi avtobus chiqib ketdi. Mana birinchi avtobusdan keyin mana уже ikkinchi avtobusimiz, mana yuk qo'yish boshlandi. Bunisi ham nasib bo'lsa yarim soatda chiqib ketiladi. Bu ikkinchi reysimiz. Hozir bundan keyin soat 11 ga uchinchi reysimiz ham bo'ladi. Xo'sh, uzoqdan keladiganlar.